Mana u telefonni, ayniqsa yosh oilalar, mana u telefonni, erini, turmush o'rtog'ini telefonini ichida nima borligiga qiziqadigan ayollar ko'p. Ayniqsa ayollar, turmush o'rtog'ingizni telefonini ichida nima borligiga umuman qiziqmang. Oila buzilishlik degan narsaga olib keladi. Buni asosiysi, masalani eng asosi ayollarda tag'oful degan narsa bo'lishi kerak. Shuni sekin o'rgatinglar ayollaringlarga. Hurmatli xotin, akasini qo'shmasdan, sen meni telefonimga, televizorimga, falonchi pistonchilarimga qiziqma, menga qiziq, xotin, deyish kerak. Men o'zimga qiziqmaysan, deyish kerak. So'rasang, men aytib beraman. Vafodorman, yaxshi ko'raman deb eplab. Ana unday, mana unday. Lekin shaxsiy narsalarimga sen qiziqma, deyish kerak. Nima sababdan? Oila buzilib ketib qoladi. Erkak kishini tabiati shunaqa, uni surishtirganni yoqtirmaydi erkak kishi.